KOICA ve Mektepgeçe Talim Agentliği tamamından teşkilleştirilip varlayırken bu treninglerde katnaşkanımdan cüda ham memnunum ben. Bu trening barchamizga, Mektepgeçe Talim sohasidagi holat olib borayotgan barcha xodimlarga o'z samarasini berib bormoqda. Sababiki bizlar o'zimizni Mektepgeçe Talim dasturi yondashishni boshqa yo'llarini, ya'ni boshqacha qarashlar orqali amalga oshirishni o'rgandik. Ya'niki, Koreyani amaldagi olib borayotgan dasturlari aynan bolaga yo'naltirilganligi bilan bizdan ajralib turadigan. Mana 3-chi yildirki qatnashib kelyapman. Barchaga tavsiya qilaman. Chunki juda ham professorlar, o'qituvchilar juda ham samarali treninglar boshmoqda. Va buni o'zim o'z sohamda o'z xodimlarimga nisbatan qo'llab anchagina natijasini ko'rdim. Buni direktor sifatida va KOICA treninglar qatnashchisi sifatida bemalol ayta olishim mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. My only sunshine, you make me happy when skies are gray.